Ona assalomu alaykum. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshiman. Keyin tursangiz ona, ko'chalarni bir aylantirib kelaman. Sal mazam yo'roq edi de. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Uyga kelsang gaplashamiz. Hozir boraman. Onam kasalman demang, balam kasalman demang, hali yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durisiz. Olam aro mehrda, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ona, kim bilasizmi? Ochligidan o'lim arafasiga kelib qolsa ham eng so'nggi luqmasini, nasibasini senga bera oladigan zot. Ona kim bilasizmi? Seni dunyoga keltirish uchun qancha azoblar, hattoki o'limga ham tik boqa olgan zot. Ona.